Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bugungi suhbatimiz sizlar bilan oila mavzusida bo'ladi inshaalloh. Parvardigorimiz o'zining kalomida bayon qilgan a'udhu billahi minash shaytonir rajim va xalaqnakum azvaja. Ya'ni men sizlarni juft qilib yaratdim deydi Parvardigor. Albatta insonning juft qilib erkak va ayol qilib yaratilishiga katta hikmatlar bor ekan. Shulardan eng asosilaridan bittasi insonning naslining boqi qoldirilishi. Tasavvur qiling, agar erkak bo'lsa-yu ayol bo'lmasa, yo teskarisi, ayol bo'lsa-yu erkak bo'lmasa. Shuning uchun Parvardigor o'zining har bir ishini mezoni bilan yaratgan. Ya'ni erkakka ayolni juft qilib yaratgan. O'zining bir oyati karimasi Parvardigor bayon qiladi. Rum surasining 21-oyati ekan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Va min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azvaja litaskunu ilayha va ja'ala baynakum mawaddata va rahma. Ya'ni uning alomatlaridan yana biri sizlar nafsni qondirish jihatdan taskin topishingiz uchun o'zlaringizdan juftlar yaratgani va o'rtangizda inoqlik va mehribonlik paydo qilganidir. Mana bu oyati karimadan ochiq-oydin bilinib turibdiki, erkakning taskin topishligi u ayol bilan bo'lar ekan. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tishni joiz ko'rdikki, nafaqat erkakning taskin topishi ayol uchun, ayol bilan, balkim ayol ham taskin topishligi erkak bilan, ya'ni turmush o'rtog'i bilan bo'ladi. Mavzuning davomida bir narsani sizlarga eslatmoqchimanki, bugungi kunda juda ko'p insonlar mana shu oilaning qadriga yetishmayapti. Ular uchun oila bir o'yinchoq sifatida qaralayapti. Xususan shar'iy hukmlardan eng asosisi bo'lmish er bilan va xotinning halol va harom bo'lishiga sabab bo'ladigan narsadan ko'p yoshlarimiz bexabar. Shuning uchun bugun men sizlarga mana shu mavzuda ko'proq urg'u berishni xohladim. Bu qaysi mavzu? Bu taloq mavzusi. Taloqning birinchidan o'sha lug'aviy ma'nosiga qarayotgan bo'lsangiz, taloq lug'atda moddiy va ma'naviy tugunni yechish ma'nosini anglatadi degan ekan. Shariatda esa maxsus lafz ila nikohni ketkazish, ya'ni bu yerda maxsus lafz deganda aynan o'sha taloq so'zi nazarda tutilgan. Ana endi bir e'tibor berayotgan bo'lsangiz, biz nikoh deymiz. Nikoh o'zi nima? Aqd nikoh bu o'sha bog'lanishlik. Ikkita begona erkak va ayolni nikoh o'qib ularning roziligini olish, ya'ni ijob va qabul sababli bir-biriga mahram qilishlik, nikoh bog'lanishlik, mana bu nikoh deyiladi. Ana endi mana shu nikohning teskarisi, aksi bo'lmiş oilaning buzilishi taloq so'zi bilan bo'lar ekan. Mana shu yerda bir narsani sizlarga eslatmoqchimizkim, taloq so'zi bu halol so'z, lekin juda yomon so'z ekan. Parvardigorning oldidagi yomon ko'rilgan, Parvardigorning g'azabini keltiradigan so'z bu taloq ekan. Abghazul haloli indallohi at-taloq dedi. Ya'ni aytish mumkin, lekin Allohning g'azabini keltiradi. Ya boshqa bir joyda Allohning arshini larzaga keltiradi dedi. Tasavvur qiling, mana biz yashab turgan yerimiz quyoshga nisbat olasizmi? Boshqa bir o'zga sayyoralarga nisbat olsangiz qancha kichik? Endi arsh bilan biz tenglashtira olmaymiz. Mana shu yerimiz bir ozgina qimirlaganda, yer qimirlash sezilganda qanday ahvolga tushamiz? Endi bir og'iz taloq so'zini aytish bilan Allohning arshilarida kelar ekan. Bu juda ham ulug' gunoh. Bundan qochish kerak. Bu so'zni tilga olmaslik kerak. Nima uchun ruxsat bergan shariatda? Mabodo taqdir, taqozo hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Misol tariqasida keltiramiz. Kimdir farzand ko'rolmasdan ajrashni xohlaydi. Kimdir bir-biriga muomalasi to'g'ri kelmaydi.
ajrashni xohlaydi. Yo kimdir ba'zi bir kasallik tufayli ajrashni xohlaydi. Mana shu holatda faqat ruxsat berilgan narsa. Bu buyurilgan narsa emas aslo. Va uning ham o'zining qonun va qoidalari bor. Va shu yerga bir narsa sizlarga eslatmoqchimizki, ba'zi bir insonlar hazillashadi. Chunki inson zoti borki, hazilni yaxshi ko'radi. Lekin mana bu taloq masalasida hazil yo'q ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Uchta narsaning hazili yo'q. Uning hazili ham chin bo'ladi, chini ham chin bo'ladi. Bu qaysi narsa? Bu birinchisi nikoh dedilar. Hazillashuv nikohlar bo'lmaydi. Agar ikki kishi biz er-xotinmiz desa, u nikoh emas, lekin bir kishi men o'zimning roziligim bilan senga tegishga roziman desa, ikkinchisi men seni xotinligiga qabul qildim desa, u hazillashib aytsam er-xotinga aylanadi. Bunda hadil yo'q. Ikkinchisi mana shu taloq. Hazillashib men seni qo'yordim deb bo'lmaydi, taloq qildim deb bo'lmaydi. Hazilni boshqa narsa qilsin. Yaxshi narsa hazil qilsin, yomon narsa emas. Mana holatdan taloqcha degan. Uchinchisi rajat. Taloq qilgandan keyin ikki marta davomida qaytish bor. Taloqga holatda qaytdim desa, u hazil bo'lmaydi. Nima uchun deb mana shu urg'u beraman bu narsaga. Nima uchun rajatning hazili bo'lmaydi? Chunki hayot ba'zi bir inson misol tariqasi olatgan bo'lsak, oilasini ajrashgan, lekin o'sha xonadondan bir narsani olish kerakdir. Bir boshqa narsa qilish kerakdir. Shu bahonada kelib nima deydi xotiniga? Men rajat qildim, men so'zimdan qaytdim. Sen bilan yana yashayman dedi-da, kirib ishini bitkizib, keyin hazillashuvdim deyish mumkin. Yo'q, bu yerda hazil o'tmaydi. So'zidan qaytdimi, rostdan qaytgan bo'ladi. Shuning uchun mana shu narsalarga e'tibor beraylik. Parvardigorimiz Qur'oni Karimda nima deydi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. At-talaqu marratani fa imsakun bima'ruf aw tasrihun bihsan. Taloq ikki marta qilinadi dedi. Yo yaxshilik bilan yashashadi. Yo yaxshilikdan ajrashib ketadi. Uchinchi marta taloq qilgandan keyin bu oilani yaqinlashtirib bo'lmaydi. Oila buziladi, batamon buziladi. Buning ham hikmati bor. Nima uchun? Ikki marta yarashtirsa bo'ladi, uchinchi marta bo'lmaydi. Bu xuddi mana bizda yarashtirish a'zolari, komissiya a'zolari bor, yarashtirishadi oilani. Bu taloq xuddi shunga misol keltirsangiz bo'ladi. Bir kishi oila qurdi. Ana endi taqdir taqozosi bilan kelisha olmasdan oila ajrash arafasiga keldi. O'shunda nima qiladi? Sen taloq dedi, bitta so'z. Shu bilan oila ajrashadi. Xohlasa 3 oy davomida qaytib o'zini xotinini olish imkoniyati bor. Bu imkoniyat. Qarang, shariatni imkoniyat beradi. 3 oy. 3 oygacha u qaytmadimi? Demak, u oilaga dars ketganligi aniq. Ana endi 3 oydan o'tib ketdi. Yillar o'tdi, vaqtlar o'tdi, lekin pushaymon bo'ldi. Qaytib yana nikohlab olsa bo'ladi. Nima uchun? Chunki u shariat yo'li bilan ajrashgan. Birinchi marta bo'lyapti. Ikkinchi marta shu narsa sodir etsa qilish mumkin. Chunki inson adashadi. Ba'zi bir holatlarda bir marta adashadi dedi, ikki marta ham adashi mumkin. Agar ikkinchi marta oila buzilib, talog'ini berib, yana xohlasa yarashtirishadi. Lekin uchinchi marta bo'lganda keyin unda yarashtirish hojati yo'q. Chunki o'rganib qoldi. U uchinchi marta taloqgan odam to'rtinchi, beshinchi marta ham qiladi. Shuning uchun shariatda at-taloqu marratona dedi. Ikki marta taloq qilinsa bo'ladi, uchinchisida boshqa uni birlashtirib bo'lmaydi deganining sababi mana shundan iborat. Ana endi biz sizga tushuntiradigan yana bir narsamiz, ko'p yoshlarimiz mana shu narsani farqi bormasdan xuddi butun, butkul uzilib boshqa bu bilan yarashmayman degan ma'noda birdaniga uch taloq deb yuboradi. Bu noto'g'ri so'z. Xudo saqlasin. Taloqning qonun qoidasi shar'iy yo'li shu ekan. Bir marta taloq dedi, o'sha ajradi bo'ldi. Tasavvur qiling. Zaksdan o'tyapti bugungi kunda. Keyin zaksi buzilyapti. Bir marta zaksdan o'tgan oila bir marta buzadi. Bir marta zaksdan o'tgan oilani ikki marta buzdirib, ikki marta unga ajrim berib bo'lmaydi. Xuddi shuning uchun bir marta nikoh qilgan insonga bir marta taloq beriladi. Birdaniga uch taloq berdi degani bu shariatda yo'q narsa. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning g'azablarini keltirgan narsa. Bu voqea bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida. Bir kishi shu alamidan xotinini birdan uch taloq deb yuborganda Rasululloh turib aytganlar, "Man ishlaringizda turib, sizlar shunchalik shariatni o'yin qilasizlarmi? Shariat axir o'yinchoq emas. Sizlarga bildirib qo'yibdi, bildirib qo'yibdi. Nikoh qilding, yoqmadimi? Yashashga hech qanaqa oxirgi chora bo'lib aytib qo'yay, shu bir g'azab kelganda taloq qil degan narsa emas." G'azabni yutish kerak. Parvardigor nima deydi erkaklarga? Astag'firillah. Va ashiruhunna bil ma'ruf. Ayollaringizdan yaxshilik bilan yashangizlar dedi. Va boshqa bir hadisda nima deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam? Sizlarning eng yaxshilaringiz
o'zining ahli ayoliga yaxshisi dedilar. Lekin oxirgi chora boshqa yarash yashash imkoniyati bo'lmagandan keyin o'shanda taloq deyiladi. Bir taloq. Shu bilan oila buziladi, tamom. Imkoniyati bor. Agar mabodo pushaymo bo'lsa, yillar davomida ham qayta yarashish imkoniyati bor. Lekin xohlamasa uni hech kim majburlab yarashib qo'ymaydi. Lekin birdaniga 3 taloq deyib, buni hammasidan butkul uzildim degani bu yaxshi narsa emas. Bu noto'g'ri narsa. Ko'p holatlarda biz sizga nasihatgo'y ota-onalarimiz nasihat qilishni o'rniga xotiringni hayda degan noto'g'ri takliflarni ham balki berishadi. Bu noto'g'ri. Hech qachon oilaga ota-onaning aralashishga haqqi yo'q ekan. Shunday bir hadis keltiriladi. Hazrati Muoviya ibn Rayondan rivoyat qilingan. Bir kishi atodan so'radi. U so'ruvchining bir kishi haqida so'radiki, uning xotini bor va onasi bor kuyovni. Boshqa hech kimi yo'q. Lekin xotin bilan ona, ya'ni qaynona bir-bir bilan kelisha olmayapti. Shunda haligi yigitning onasi o'g'liga aytadiki, "Sen xotinini taloq qilasan. Sen xotinini taloq qilmasang, men sendan rozi emasman" deb. Bu savolni so'ragandan keyin ato aytadilar-ki, "Bu ota, bu ona haqqi yo'q bunday talab qo'yishlikka." Yigit nima qilsin degan savolga, "Yigit onasini rozi qilsin" dedi. Onasi faqat shu xotiningni haydasangina rozi bo'laman. Boshqa narsaga rozi bo'lmayman deganda, unda Alloh uni rozi qilmasin dedi. Bu shar'iy majburlash, bu shar'iy buyruq emas edi. Xotini qo'lida xohlasa yashasin, xohlasa ajrasin, lekin onaga yaxshilikni qilaversin dedi. Demak, ba'zi bir onalar aytadi, agar mabodo xotiningni haydamasang, seni oq qilaman deydi, bu oqni o'rniga o'tmaydi. Nima uchun? Chunki la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq dedi. Allohga gunoh bo'lgan ishda bandaga itoat qilinmaydi. Tasavvur qiling. Biz bilamiz, bugungi kunda ochiq-oydin aytyapmiz. Aroq ichish haromligini. Agar bir ota-ona kelib farzandiga bir piyola aroqni berib, "Mana shuni ichmasam men sendan rozi emasman" desa ichamizmi? Yo'q. Chunki ichsak Allohga gunohkor bo'lamiz. Umul xaboiz. Xuddi shunga o'xshagan bu taloq ham mana shu taqangi oilaviy masalaga ota-onaning aralashuvi yo'q. Bir kishi kelib so'radi, kim Hazrati Hasan Basridan kim? Onam aytayaptiki, xotirini taloq qilgin. Nima qilay deganda, o'zing bilan ushlab qolgin, taloq qilmagin dedilar. Nima uchun dedi? Chunki dedilar, xotinni taloq qilish bu onaga yaxshilik sirasiga kirmaydi. Sen onaga yaxshilik qilishing kerak. Lekin yomonlik emas. Buni Alloh biladi qandayligini dedilar. Shuning uchun mana shu o'rinda vaqti kelganda fursatdan foydalanib barcha ota-onalarga bir narsani murojaat qilamizki, Allohga gunoh bo'layotgan ishlarga farzandlaringizni majbur qilmangiz. Ularning majburlab sen xotining bilan ajrasasan, xotiningning talog'ini berasan, bo'lmasa oq qilaman degan noshar'iy gaplarni to'xtataylik. Uning o'rniga yaxshi nasihat qilaylik. Bolam, sabrlik bo'lgin, chidamlik bo'lgin. Bu hayot o'yinchoq emas, vaqtincha o'tib ketadi. Oilani saqlab qolgin, oila muqaddas, ertaga seni kuningga yaraydigan mana shu xotining bo'ladi, farzandlaring bo'ladi deb nasihat qilsak juda ham yaxshi bo'ladi. Va kezi kelganda kelinlarimizga ham ozgina bir chiroyli nasihatni aytib o'tmoqchimiz. Chunki qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Ba'zi bir holatlarda yigitning kamchiligi tufayli oila buzilayotgan bo'lsa, ikkinchi bir holatlarda kelinlarning ham kamchiliklari bor. Ba'zi biri balkim o'zini baland tutar, ba'zi biri balkim hayotga o'zining yangi hayotiga mutobiq eta olmas. Ba'zi birlari balkim ota-onasining uyida erkak o'sgan bo'lsa, endi bu yangi kuyovning uyida mutobiq bo'la olmas. Shuning uchun sufolar bobomi juda bir nazm tariqasida chiroyli bir baytni keltirganlar, shuni sharhlab so'zini nihoyaga yetkazmoqchiman. Naku zotiqa aydi bir naku xoy irursan bul ajab min qoda ishoy. Ya'ni bir yaxshi kelinchak bor ekan, juda ham itoatda, turmush o'rtog'ining barcha buyruqlari bajaradigan, lekin ming afsus bo'lsin kim turmush o'rtog'i sal noqobil ekan. Mana shu holatda bir kishi nasihat qiladi o'sha kelinchakka, kim seni bu turmush o'rtog'ing senga munosib emas, bundan voz kech, nima qilasan o'zingni muncha xor qilib
buning mehnatini qilganda deganda nima dedi? Dedi qasdim mani Tangrim rizosi. Bitar bu o'rtada er muddaosi. Ya'ni mening maqsadim dedi Allohga ibodat qilishlik, Allohga to'at ibodat qilishlik. Parvardigor nima dedi? Parvardigor aytdi kim sizlar turmush o'rtoqlaringizga itoat etingizlar. Men Xudoni aytganini qilyapman. Bu o'rtada mening qilgan bu ishim erimga ham yoqyapti. Mana shu narsa menga foyda beryapti. Agar to'at muyassardir bu ishda, nechuk sunmay buyun amr aylamishda. Modomiki men turmush o'rtog'imga qilayotgan xizmatim bu Allohning amri ekan, men nima uchun Allohning amriga itoat qilmay? Shuning uchun kelinlarimizga ham tavsiya etamiz, turmush o'rtoqlaringizni hayotni qadriga yetingizlar. Bu o'rtada sizlar nima qilgan bo'lasizlar? Ham Parvardigorning roziligini topgan bo'lasizlar, ham turmush o'rtoqlaringizni va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislari borkim, qaysi bir ayol kishi Alloh subhanahu va taoloning to'atini qilib va bu dunyodan o'tayotgan paytda uning turmush o'rtog'i undan rozi bo'lsa, jannatning xohlagan eshigidan kiradi deb. Bunday bashorat hech kimga berilmagan. Tasavvur qiling, biz jannatga kirish orzusida bo'lsak, lekin bunday ayol xohlagan eshigidan kirsin. Xolisa bunisan, xolisa bunisan va jannatning darajalariga bog'lab kirishga. Bu fursatni, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermaslikka sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.